Erishma, bo'ldi, bo'ldi. Ya, meni endi aldadingiz. Meni hech qachon unday otmagan, otmaygan. Всем привет, ребятки! Sizlar bilan Bonika va man bugun sizlarni yangi videoyimda ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman va bugungi videomiz вообще ajoyib bo'lgan. Videoni ko'rmasdan turib layklarni bosib tashlasanglar bo'ladi. Bugun Avogadroni man yangi o'zim topgan gol kartalarda qiynaganman. Прям qiynalib ketdi boru mani yutolmasdan. Videoni ko'ringlar va reaksiyalarga o'zinglar baho beringlar. Layk bosib qo'yinglar. Кстати, o'rtoqlar, bilasizlar, kommentariy yozgan 3 ta obunachimga RP sovg'a qilaman. Qani bo'lmasa, let's go. Mana bu kartani o'ynab ko'raylik siz bilan, Avogadro. Shartdan lekin. Yutqizadigan bo'lsangiz, Yigitingiz bormi lekin? Yo'q. Подписчиklarim maza qiladi. Yutqizadigan bo'lsangiz, menga 10 ta RP berasiz подписчиklarimga. Wow, bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q. Siz yutqizsangizchi? Siz yutqizsangiz kommentariyda shart berishadi подписчиklaringiz. Mayli, let's go. Men lekin yutishimni bilaman, o'shaning uchun obunachilarim uchun harakat qilmoqchiman. Kim bo'lib RP kelgan, hamma joyda RP tarqatib yotibsiz. Hammasini tarqatib oldim-da. Yana tarqatasiz. O'shaning uchun ham yutishim kerak, o'shaning uchun ham yutishim kerak. Yutqizasiz baribir. Bitta ko'raylik bu kartani. Ha. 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 Akalar, o'zinglar yaxshimisizlar? Siz nima men yonimga kelib oldingiz? Sherik bo'lasizmi? Yo'q, 7 sekunddan keyin ajralamiz. Biz birga emas edik-ku, nega ajralamiz? Ладно, bo'ldi. Ko'rishtirsa bor ekan. Chiqmaysiz hech qachon. Men chiqib turganman. Yo'q, bitta hit deydi bor, o'zi ham yomon deydi. Bo'ldi. Tamam qildim. Odamlar bitta hit berib yuborib, o'zidan ketib qolar ekan. Bo'ldi. Bo'ldi. Vo, bitta hit berib Tomda nima bor? Makaka. Tomda ha, bo'lmadi. Nimaga sakraydiganga chiqib qolyapman man? Ko'r. Hayajonlanyapsiz-da, hayajonlanyapsiz. Bo'ldi, erkalab ketdingiz tomda. Hozir. Zajimlashasizmi? O'zi o'sha kartangizni o'ynab ko'rish kerak siz bilan. Zo'rman degan kartangiz. I,